Voy, Saltanat apa. Ana o'tirdi o'tirgan ayol kim bo'ldi? O'tirishlarini qarang. Bay, bay, bay. Voy, nahotki tanimagan bo'lsangiz. Tanimadim. Bu kishi kimsan qimmatxon opa bo'ladilar. Qimmatxon opamni 7 mahallani 7 yoshidan 70 yoshigacha hamma taniydi. Qarang, yuzlaridan nur yog'iladi. Qimmatxon opamni 4 o'g'illari, 4ta kelinlari bor. 4tala kelinlarini hammasi bir xonadonda yashaydi. Voy, ana, bizni yon qo'shnimiz Risolat xolani ham 5ta o'g'li bor, 5ta kelini bor. Kechirasiz-u, ularda ham tiq etgan tovush chiqmaydi, tushundingizmi? Sut qatiq sotadigan xolani aytyapsizmi? Voy ha, o'rgili, o'sha sut sotadigan Risolat xolani aytyapman. Voy, qanaqa odamsiz? Kelib-kelib Qimmatxon opamizni o'sha sutchiga solishtiryapsizmi? E bo'ldi qilinga. Bu gapingizni bir gapirdingiz, boshqa gapirmang. Qimmatxon, qatiq olasizmi? Hoy Qimmatxon, Qimmatxon, qatiq olasizmi? Tut. O'takami yorib yubordingiz-ku, sizmisiz Risolat opa? Bittagina qatig'im qoldi, ola qoling. Olaman-a. Ilohim tinchlik omonlik bo'lsin. Bolalaringizga bosh bo'ling. Amin. Alloh akbar. Amin. Alloh akbar. Voy voy voy. Ey, Risolat opa. Hech tinib tinchimadingiz-a. Ha bu sigir jonivorlarni qanaqa qilib tor joyda boqasiz-a? Ha hovlingiz menikidek keng bo'lsa ham mayli ekan. Ha o'zi 3 sotiq joy bo'lsa. Yana uni ustiga vich-vich bola chaqa, nevara. Voy! Ha sigirlarga qanaqa qilib joy topgansiz, hayronman. Voy! Joyimiz tor bo'lsa ham-chi? Ko'nglimiz rosa keng, bilib qo'ying. Amakiz anchadan beri sut qatig'ini pulini yig'ayaptilar. Yana bitta sigir, ikkita qo'y olamiz. Voy! Voy, ey, Risolat opa, ey! Ha ko'nglingiz qanchalar keng bo'lsa ham, sigir, qo'y, qo'zilar sig'masa kerak yo, ha? Sig'adi, bilib qo'ying. Voy! Bunda bechora amakimga ko'nglingizdan joy ham qolmagandir-a? Voy! Amakizga ko'nglimda joy qolmaganida 5ta o'g'ilni qatorlashtirib qo'ymagan bo'lardim. Qimmatxon, bilib qo'ying shuni. Voy shum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hojim, yaxshimisiz? Assalomatsan? Va alaykum, keldingmi? Ha, oyijon. Narsalaringni topdingmi, ona qizim? 3 soat aylanib zo'rg'a topdim. Mayli, xola, yaxshi o'tiring. Omon bo'l. Mayli, men bora qolay bo'lsam. O'tiribsiz-da, borarsiz. Hozir muqaddas choy poy qilib berardi. Qadam yetdi, balo yetdi. Amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Yana o'tiradigan bo'lib, bemalol chiqing, qo'shnijon. Xo'p. Sog' bo'ling. Ey xudojon. Ha shunga 5ta o'g'il menga 4ta qiz bergandan ko'ra mosh guruch qilib aralashtirib bersang bo'lmasmidi, a? Oyjon, ha, nima deysan? O'zingiz bilan o'zingiz gaplashyapsizmi? Nima mazangiz bo'lmayaptimi? Yaxshiman, xudoga shukr. Oyjon, qarang, ko'ylagim yoqdimi? Yarashibdi. Jiddiy ham yarashibdi. Tut. Ko'z tegmasin. Oyjonam, o'zim. Rahmat sizga. Nonlaringiz qancha qon bo'ldi singlim? Sizga 1,5 ming beramiz. Shunaqami? Qimmatxon opa, shoshmang. Qimmatxon opa, assalomu alaykum. Voy, tanimadingiz-a? Boy bo'larkanman. Men saodatman. Rahmatli xo'jayiningizga shogird tushib, non yopishni o'rgangandim-ku. Esladim. Yaxshimisiz? Rahmat. Esonamo, yuribsizmi? 5 yildan beri shu yerda patir sotaman. Ancha bo'ldi-ya ko'rishmaganimizga. Rahmatli ustozim tez-tez esimga tushib turardilar. Qanaqa patir yopardilar, Ularni patirlarini har kuni odamlar talashib, tortishib olib ketishardi-ya. Toshkentdagi shahri azimda kim ko'p, nonvoy ko'p. Kim ko'p, somsa pas ko'p. Lekin
kazo kazolar rahmatli xo'jayinimga zakaz qilishardi patru somsalarni. Voy, o'zi ham patrni bir 15 xilini bilardilar. Somsani ham bir 10 xilini bilardilar-da. Voy, parmoda deysizmi, qovurg'ali deysizmi, piyozli, qovoqli, kartishkali, ko'katli, tovuqli, dumbali. Opa, tandirlar hali ham turibdimi? Hech kim ishlatmayaptimi? Voy, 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 ey Saodatxon, ey. Ha gapirmasimdan og'zimga urasiz a. Ha turibdi tandirlar. Ishlatadigan odam yo'q. Bir emas, 3 ta kuyoviz bor-u. Ha bittasi yurg'isa bo'ladi-ku. Voy, kuyovlarimning ishi ko'p, aylanay. Mayli, men shoshib turibman. Voy, to'xtang, opa, shoshmang. To'xta. Yog'li patirlardan olib keting, opa. Menga bera qoling. To'xta. O'sha befaroqsatligi qolish qildi. Ey, shunaqangi shirin qiz bo'pti, biramay. Nodira. Labbay aka, assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Dars qilyapsanmi? Ovqat ichasizmi aka? Yo'q, rahmat, qorin. Bunda bir piyola choy iching. Yaqinda damladim. Hozir piyolani olib kelay. Charchamadingizmi aka? Ayyo, singlim. Choy iching. Mana buni pulingga qo'shib, kontraktingni to'lab qo'ygan. Rahmat aka. Ertadan qolib ketmasin, xo'p? Xo'p aka, rahmat. Balki ovqat icharsiz aka? Rahmat. Ana bu risolat xolamiz bor-ku. O'shalar bilan ko'rishib, ijaraga yangi uy topmoqchiman. Bu uyni egasi oyini birinchi kunigacha uyni bo'shatib bergin deb xoli jonimga qo'ymayapti. Voy, yana ko'chamizmi aka? Ilojimiz qancha? Mayli, sen ko'p siqilma. O'qishing to'g'risida o'ylagin, xo'p? Xo'p, bo'ladi aka. Yaxshi dam olgin. Voy, ertalabgacha uxla olmay o'ylab chiqdim. Shu Saodat sal befarosatroq bo'lsa ham kallasi yaxshi ishlaydi. Haq gapni aytdi. Ey, qani endi pochchalaringdan biri orqa hovliga ko'chib kelib, tandirni ishlatsa, ro'zg'ori but bo'lardi. Ha, biri ikki bo'lardi. Seni ham faqat ichki yovlikka ko'nadigan yigitga beraman deb o'tirmasdim. Hovli to'la hangillab yotgan uy bo'lsa, a ko'chib kelib yashardi. Nevaralarim ham bag'rimni to'ldirib, qiychuvlashib yurisharmidi? Peshona ekan-da, peshona ekan. Xo'sh, qani? Ha, qizim. Kecha olib kelgan qimmatbaho konfetlarim bor-u, bitta vazani to'ldirib olib kel. Xo'p bo'ladi, oyijon. Koshki deb bir donagina o'g'lim bo'lsa edi-yu, men ham sovchi bo'lib borsam. Sovchi stoliga qarab, kamchiliklarini topsam. Voy! Voy velay, ana. Pishiriqlari o'xshamadi-ku. Voy, qani? Voy! Chaqchuqlarni ichida voy, kapalaklar uchib yuribdi. Banani qorayib yotibdi. Orzu havasi yo'q odamlar ekan. Tavba. Agar orzu havasi bo'lsa, sovchi stolini ustiga vazani to'ldirib, chaqilmagan yer yong'oq qo'yarmidi deb shundoq o'rnimdan turardim-da. Bitta o'g'limga sizni qizingizni olmayman deb shundoq chiqib ketarmidim. Yana o'zingiz bilan o'zingiz gaplashyapsizmi? Voy, necha marta aytishim kerak senga? Aqlli inson bilan gaplashsam mazza qilaman deb. Voy, oyjoni. Ha, shunaqa deng. O'zichi juda ham yaxshi yigit Qimmatxon. Ozoda, og'ir, vazman. Shahrisabzlik. Ota-onamga og'irligim tushmasin deb ham o'qib, ham nonvoychilik qiladi. Navoychilik qilasiz? Ha, shunaqa qola. Qimmatxon, shundan oz-moz pul qilarmanmi deb ana bu institutda o'qiydi singlisi. O'zi o'qiydi. Haligi karakaraktini to'layman deb o'shanga ishlaydi. Ha? Qola, kartarak emas, kontrakt. Kar. Kontrakt.
kar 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 kontrakt deng. Ish qilib pul to'lab o'qiydi-da. Uy kerak bularga. Ha. Singlisi ham kelib qarashadi bunga har doim. Ha. Qimmatxon, eng kerakligi, eng kerakligi aylanay sizdan. Hu, uyingizni orqasidagi tandirlaringizni bersangiz. Ha, shu yigit ishga tushirib, mana bu hovlingizga qarab turardi, yordam berardi. Ha, sizga kim bo'ladi o'zi bu yigit? O'g'lim, davlat shohning xotinining kennoyisining amakisining qudasining tog'asining o'g'lining nevarasi. A? Shunaqa xola. Voy, avag'amning avag'asi umurtqamning sho'rvasi ekanda. Voy, nima dedingiz? Ha, o'zim shundoq aytdim, qo'ydim. Mayli. Men bir o'ylab ko'ray, ertaga javobini aytaman. Ha, oldin kuyovlarim bilan, qizlarim bilan bir maslahatlashib ko'ray. Xo'p. Voy, shu ering qachon telefondan bo'shaydi, a? Qachon ko'rsam qo'lida telefon, gaplashgani gaplashgan. Nima balo? Onasi eringa telefonni egizak qilib tug'ib berganmi? Voy, oyjon, nega unaqa deysiz? Ishlari ko'pda. Voy, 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 ey, senga sabr bersin bolam, sabr bersin. Shu sizlarda zarur ishim bor edi. Tinchlikmi, oyjon? Ha, tinchlik. Eringni chaqir. Voy, ayt. O'chirsin o'sha ordini qogur. Xo'p bo'ladi akaxonini. Xo'p. Bahrom aka? Ho'p, Bahrom aka. Ha? Bahrom aka? Ha, eshitaman. Tez kiring, oyim chaqiryaptilar. Xo'p, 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 bo'ldi akaxon, muammo yo'q akaxon, bo'ldi, bajaramiz. Ha, xo'p akaxon, xo'p. Uzr akaxon, uzr. Xo'p, uzr oyijonim. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Qani iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammani niyatiga yetkazsin. Alloh akbar. Xush kelibsiz, oyijon. Xushvaqt bo'ling, o'g'lim, xushvaqt bo'ling. Endi Bahromjon, bilaman, shoshib turibsiz. Endi bosh kuyovimsiz. Shuning uchun birinchi sizni oldingizga keldim. Maslahatli gapim bor. Siz begona emassiz. Rahmatli qaynotangiz, meni o'g'lim yo'q, kuyovlarimdan birortasi kasbimni davom ettirsa deb armon bilan o'tib ketdilar. Shu orqa hovlidagi tandirni ishlatsangiz. Ha, buni hech qiyin joy yo'q, aylanay. Siz shu ishni eplaysiz. Akaxonlaringiz bilan birgalikda. Ha? Ha, bu ham bir daromad. Ha, teshib chiqmaydi, to'g'rimi? A, qizim? To'g'ri. Ha, mana bolalaringiz katta bo'lib qoldi. A, ha, demak xarajatlar ko'payadi. Ko'p to'g'ri aytayaptilar, oyim, Bahrom aka. Bahromjon, men haligi qo'limdan kelganicha yordam beraman, qarishib turaman. Nima deysiz, bola? Oyjon, hamma gaplaringizni tushundim. Ha, yashang, barakalla. Lekin oyjon, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Meni qo'limdan kelmaydi nonvoychilik. Yaxshisi, ana, Nariman bojaga ayting. Pista chaqib, xayol surib yurgandan ko'ra tirichligini qilsin, somsan non yopsin. Meni vaqtim yo'q, oyijon. Mana, mana, mana qarang, oyijon. Bir daqiqa tinchlik bo'lmasa bu telefonni dastadan, akaxonlardan bo'sha olmasam, oyijon, qana qilib men sizga non yopib beraman. Oyijonga yaxshilab qaragin. Labbay. Ye, akaxon, qalaysiz? Yaxshimisiz, oyijon? Bo'ldi, akaxon, bajaramiz. Ey, akaxon, ishni qiladi asbob. Egasi uradi lof. Peshona ekan. Kiyuizdi, bilasiz-ku. Oyijon, men somsa yopish, somsa yopish, somsa yopish, somsa yopish, non yopish yo'da tursin. Xamiri nimadan tayyorlanishini ham bilmayman-u. Voy, shu ham muammomi. Ha, xamir undan, suvdan tayyorlanadi. Ha, keyin ozgina tuz qo'shasiz. Keyin qarsillatib, qarsillatib mushlaysiz, bo'ldi, tamom. Oyijon, meni qo'limdan. Voy, keladi, keladi. Ha, mana u ordana qogori chalish kelyapti-ku. Ha, xamir mushlash kelmaydimi, a? Oyijon, oyijon, xafa bo'lmang.
Men novoychilik qila olmayman. Ana shu taklifingizni bojalarimga ayting. Ha, oyijon. Ularchi jon deb rozi bo'lishadi. Oyijon, uzr, men ozgina mashq qilishim kerak edi. Siz bemalol gaplashib o'tiravering, xo'p? Men hozir. Tavba. Bo'yoqchini bo'yoqchiligi qo'lidan ma'lum deganlariday. Tiya hammomni orzu qipti. Oyijon, nega unaqa? Yo'q, oyijon. Yo'q. Axir men ilmiy ish bilan bandman. Oyijon, sizlar bemalol o'tiringlar. Men hozir kelaman, ruxsatingiz bilan. Hozir kelaman. Rano, oyijonimga yaxshilab qara. Oyijon, xafa bo'lmang. Kuyovingiz rosa ham yaxshilar. Faqat vaqtlari yo'qda. Qumdan qo'rg'on bo'lmas. Kuyovdan o'g'il. Bo'ldi, Agahon. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, bu yoqdan xavotir olmang, bajaramiz. Xo'p. Bo'ldi, bor qilamiz, Agahon. Savlatbek aka, iltimos qilaman. Oyimnikiga boraylik. Aytgan gaplari to'g'ri-ku. Xo'jayin, yo'q demang. Oyim aytganlaridek qila qolaylik. Jon Narimon aka. Bojalarimdan birortasi borsa borsin. Men esa qaynotamdan qolgan tandirlarni yetim bo'lmasin deb kasbimni o'zgartirish niyatim yo'q. Musiqiy asbob chalish uchun mo'ljallangan barmoqlar bilan xamir qorishni ayting. Otangizdan qolgan orqa hovliga borib biznes qilishga tobim yo'q. Gap tomon va salom. Bey, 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 qaymoqmisan? Qaymoq ekanda o'zi ham. Umrim bino bo'lib bunaqasini yemaganman. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom, o'g'lim. Hormen endi. Rahmat. Issiqini olib keldim nonushtaga. Bey, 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 issiqligini. Rahmat, bolam, rahmat. Non aziz ne'mat. Uni qaytarib bo'lmaydi. Lekin nonni uvol qilish ham yaxshi emas, bola. Mana kecha nonushtaga chiqargan noningizni mazza qilib yeb o'tiribmiz. Rahmat. Endi men bu nonlarni oldim hisob. Tushunmadim, xola. Shundoq oling-u, bozorga chiqarib yuboray, bola. Hayr. Mayli, men bora qolay. Bora qoling. Baraka topsin. Voy oyjon, ism qursin. Dugonam bekatda bo'ylab turgandi. Tez bormasam bo'lmaydi. Ha, tinchlikmi? Tinchlik, oyi. Bo'pti ketdim. Seni chara tug'magandim, shekilli. Yo, unga emas. Ha, oshir, oshir. Ha. Hay, vay, vay, vay. Ey. Va Maratova Benzema tomonidan gol yuzaga keldi. Mana aytganim bo'ldi, uchini. Daqiqada yo'q. Real Madrid kutilmaganda hozir e'tibor bering mana shu hujumga. To'p jarima. Alo. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshi. Ha, va alaykum assalom. Kim bu? Men Muhayyoman. Ha, Muhayyom. Ha, qizim, yaxshimisan? Rahmat. Ha, tinchlikmi? Ertaga hammamiz kuyovlaringiz u bola chaqa bilan yig'ilib uyga bormoqchi edik. Ertaga. Ha, xo'p, xo'p. Uydaman. Ha, bo'pti, kelaveringlar. Mayli, kutarmiz, ayjon. Kutaman. Xo'p, xo'p. Ertaga joy. Xayr, mayli. Qani olib o'tiringlar. Kuyov, siz Mozartni oxiriga yetdingizmi? Yetdi deb qoldilar. Oyijon, bunga hali 7 qovun pishig'i kerak. Oyijonga shukr. Sog' bo'linglar. Qani, dasturxonga. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. O'rtani ochinglar. O'rtani ochinglar. Qani, bojani qo'ying. Chiroyliligini qaraylik. Chiroyli, qo'lingiz dard ko'rmasin. Keling, o'zingiz tandirda solsam bor edi. Mayli. Ha, tinib tinchimaydi bu bola. Qanda? Yo'q, ay. Alo. Qani, olinglar. Olinglar, qani. Assalomu alaykum. Suraya. Yaxshimisiz? Olinglar. Hop, hop, hop. Tarixdi ham. Davom yuryapti. Somsamisan, somsa ekan, ha? Ko'rdik. Hop, akaxon. Bo'ldi, bajaramiz, akaxon. Patriya ham zo'r ekan. Boplabdi lekin. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, akaxon. Bajaramiz. Umrimda bunaqangi mazali somsa yemaganman. Alo. Har kuni soat 8 gacha 2 tandir nonni yopadi. Xo'p, akaxon. Bir tandir somsani yopadi. Bozorga chiqazadi. Keyin o'qishga ketadi.
Baraka topsin, hammasiga ulguradi. Ha, mayli, bemalol o'tiringlar. Meni bir gapdagi o'rtog'im somsa buyurtma qilib ketganda, hozir shuni o'z qo'llarim bilan tog'rasiga solib beraman. Muqaddas, qani yur, menga qarashib o'rgin bolam. Sizlar somsadan yeb o'tiringlar. Olinglar. Qani yur, ona qizim. Xo'p bo'ladi. Qaynonamizni juda ham og'zidan suv qochib maqtayaptimi bu bolani? Toshkent shahri azimga kelib, pul topish yo'lini bilganini qarang buni. To'g'ri aytasiz, boja. Qirdan kelib qirg'in qildi degani shuda. O'zi ham pishqina bola ekan-a, ham o'qib, ham ishga ulgurar ekan. Oyimi boshlari aylanib, shu yigitni kuyov qilib qolsalar-a? Bojalar, turinglar. Somsa patir yopgan yigit bilan tanishib kelaylik. Boja, uni nimasi bilan tanishasiz? Tura qolinglar, turing. To'g'ri gapiryaptilar. Turinglar. Turing, boja. Jarl ketdimi? Bo'ling. Boja, tura qoling, gap bor. Qadasga gul otdim. Xolam meni so'rasalar yo'q degan tushundingmi? Nodira? Labbay xolajon. Akang qani? Akam kechroq kelaman deb ketgandilar. Shunaqa degin? Toflisi turibdi-yu? Akamda bittagina emas tofli. Boshqasini kiyib ketgandilar. Voy. Bu gulni kim otdi? Men Muqaddas opamga otgandim. Muqaddas opangga? Muqaddas opangga gul otsang, yo nishonni to'g'ri olgin, yo qo'liga tutqazgin gulni, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, xolajon. Ushla. Meni pahlavonim, menga oq atir gul otganlar, tushundingmi? Shu ham gul bo'pti-yu, fi. Muqaddas? Muqaddas. Qayoqdasan? Bugun sizlarni bu yerga yig'ishimdan maqsad ba'zi masalalarni muhokama qilish va hal qilish. To'xtang, boja. Menga ruchka bilan qog'oz olib kelsin, protokol yozib boraman. Boja, protokolni nima keragi bor? Biz hozir majlisdamasmiz-ku. Axir bojamiz shunday jiddiy, shunday rasmiy gapirdilar-ki, men majlisdaman deb o'ylamanda. Kulgini bas qilinglar. Hammangiz o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Bir begona kelib olib, bizning uyimizda jaraq-jaraq pul topyapti. Biz bo'lsak o'tiribmiz, lallayib. To'ppa to'g'ri. Endi hammamiz birgalashib oyjonimizga boraylik. Uzrimizni so'raylik. U bolani u yerdan haydab, shu ishni o'zimiz boshlaylik. Yaxshi fikr. U bolani haydashga haydarsiz. Lekin nonni qanaqa yopasiz? Masalan, meni qo'limdan kelmaydi. Ne? Shu ham ish bo'ptimi? Non yopish degani nima degan gap? Xamirni olib, bir urib, yayib tashlaysan. Keyin tandirga yopishtirasan, qo'yasan. Kim bo'ling? Xo'p. Bojalar, menda yana bitta taklif bor. Xo'sh. Bo'lmasam, u bolani yoniga borib, shogird tushamiz. Shogird? Xo'sh. Keyinchi? Hamma sir asorlarini o'rganib, keyin pisht deymiz. Bu boshqa gap. Yashang, boja. Bo'ladi. Qo'shilamiz, dadasi. Zo'r fikr. Thank you.
muqaddas. Kechiras. Nima deysiz? Qaliga o'qishganmi? Hozir oyim ko'rsalar o'ldiradilar. Nima qilib ko'rsalar? Yeb qo'ymayman-ku. Gapingiz to'g'ri. Iye. Keldingizmi? Ha, boja. Ha, qanday bo'ldi? O, boja, buyurtmalar nima bo'ldi? Bajardingizmi bugungisini? Buyurtma olmayman o'lay. 5000 u yoqqa. 5000 bu yoqqa. 35000 ga patr oldim. 45000 ga tushdim. Ana u kuygan patrlarga ketgan xarajatlarni hisoblasanglar, ro'parosa 100000 so'm bo'ldi. 100000 so'm? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Patrlar tayyor bo'ldimi? Buyurtma bergandingiz. Rahmat. Yaxshi, tayyor bo'ldi. Patrmisan, patr bo'ldi. Ha. Gapirib yuboradigan patr bo'ldimi? Yo'q, kinaya. Yig'latib yuboradigan patr bo'ldi. Keling, men o'zim olib chiqib beray. Qani. Baraka toping, ukam. Yuring, yuring, yuring. Men o'zim mashinaga olib chiqib beraman. Qop kelamiz yana. Maladis poplapti. Ana bo'lar ekan Barselona Real 3-0. Vay. Assalomu alaykum, qola. Va alaykum assalom. Keling o'g'lim. Ha? Ishlar qalay? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmi? Tinchlik. Kinoga 4 ta bilet olgandim. Siz qizingiz bilan men singlimni olib tushsak degandim. Kinoga o'zim borib, o'zim olib kelib qo'yardim taksida. Rahmat, bolam. Lekin men bora olmayman. Bugun futbol bor. Men futbol ko'raman. A? Nega unaqa qarayapsiz? A futbolni faqat erkaklar ko'radi demoqchimisiz, a? Hay, yo'q, ay, unaqa demoqchi emasman. Qaliga, endi rahmatli amakiz, futbol bo'ladigan kuni. Ha. Meni televizorni ro'parasiga o'tkazib qo'yardilar. Bir tomonimga qovun, bir tomonimga ko'k choyni damlab, boshimga do'ppilarni qo'ndirib, qushlarni sayratib, chakkamga rayhonlarni taqib, qimirlatmasdan o'tkazib qo'yardilar. O'zlari nonlarni yopib, ishlarini qilib yurardilar. Hey, kechasi bo'ladigan futbollarni men ko'rardim. Yo'q. Mazza qilib uxlardilar. Men kim gol urdi? A? Kim shtrafnoy tepdi? Kim mushlashdi? Hammasini yozib o'tirardim. O'zlari qiziqmasa ekanlar, sizni majburlab nima qilardilar? Voy. Ha, ertasiga choyxonada futbol to'g'risida gap chiqsa, qo'shilib turish uchun-da bola. Hamma gap bu yoqda deng. Shu o'rganib qolganman. Qola, agar unday bo'lsa, qaliga katta qizlaringizdan birortasi borishmasmikan? Voy. Ha, ularni boshida eri bor, bola chaqasi bor. Qo'ying, boshingizni qotirmang. Mayli, undan ko'ra bilet hayf ketmasin. Haligi qizlarni olib o'zingiz bora qoling, ruxsat. Yo'q. Hmm? Unda men boray? Boring. Mayli. Hey, kino emish. Ha, undan ko'ra futbol ko'rmaysanmi, o'g'il bola? Oy, oy. Ey, ey, jonga tegdi. Bu nima ahvol? Hammasi kuyib ketibdi-ku. Shu narsaga siz biz undamaganingizda mana shu ish qilmagan bo'lardik. Ey, undan ko'ra boshqish bilan shug'ullanish kerak edi. Qo'ldan kelmaydigan ish qilmang. Ey, dab-dab bo'ldi hammasi. Uf. 15 kundan beri ahvol shu. Bir tiyin foyda ko'rganimiz yo'q. Ana bola ertalab azonda turib, birinchi bo'lib tandirni ishlatadi. Ikkita tandirni ham barakasini o'sha bola olib ketyapti. Bojali, shu Sardor
bizni sindirish uchun kuf suf qilyaptimikin? Ey, kuf bilan sufga sinadigan darajada nozik masturmiz. Ey, xotinimni chaqiraman. Tez kelib qarashsin. Siz qayoqqa? Men ham chaqiraman. Alo. Xotin, tez bu yoqqa kelib qarashib olsang bo'lmaydimi, ha? Yoqimli ishtaha. Rahmat. Biz ketdik bo'lmasa xola. Mayli, yaxshi borib kelinglar. Rahmat. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p bo'ladi. Bora qolinglar. Ketdikmi? Nodira, sen qol. Tinchlikmi xolajon? Kinoga tushganda akang bu tomonda, sen u tomonda. Yo. Akang bu tomonda, sen o'rtada, Muqaddas u tomonda o'tirsin. Xullas qolam ikkalasini o'rtasida o'tirib tushundingmi? Bora qol. Sen shohida yursang, men bargida yuraman. Hozir qiz uy joyi keladi. Men o'rnimda o'tiring, ko'rinmayapti. Ne, ko'rinmas ekan? Kino ko'rishga qo'yishmaydi. O'tirsang-chi. Aka, turing, iltimos, yo demang, ko'rinmayapti. Ukam, o'tir, kinoni ko'raylik. Ana endi, hozir yoshlarga ham hayron. Kino ko'rgani kelganmi? Kino ko'ramiz. Yo gaplashganimi? Yodimda turar shirin so'zlaring, jilmayishlaring jonimni olar, yuragimga cho'q o'tlarni solar. Yonar dilim xolang olib keldi. Sarpanga oldim. Endi qiz bola birovni xasmi? Qizim? Ha. Kim senga og'iz solsa, hammasini birakka chiqaryapsan. Unisini o'poq deysan, bunisini so'poq deysan. Menga to'g'risini ayt qizim. Yo biror yigitni yoqtirib qoldingmi, a? Nega indamaysan, gapir? Ha. Sukunat alomati rizo. Unday bo'lsa, sinfdoshim Ilhomni o'g'liga xudo xohlasa, oyi yo'q. Men unga turmushga chiqmayman. Unda gapir. Biror yoqtirganing bo'lsa. Men haligi oyjon
Voy. Gapir kızım. Haligi Sardor ekani. Yo'q desangiz ham mayli. Lekin undan boshqasiga turmushga chiqmayman, oyi. Sal tushuntiribroq gapir qaysi Sardor? Mana bu o'zimizni Sardorni aytyapsanmi? Sendan so'rayapman. Nega indamaysan, qizim? Ana u nonvoy yigitmi? Ha, o'sha oyi. Voy. Voy tovba. Hey, sening ising joydami o'zi? Sen qiz nimalar deyapsan, a? Kimsan qimmatxonning qizi? Ha, kelib, nonvoyiga tegadimi, a? Nega unaqa deysiz? Ha, nima dey? Nonvoyni nonvoy deydi-da, nima deydi? Axir, dedamam nonvoy bo'lganlar-u, oyi. Jim bo'l. Voy, jim bo'l. Ana, o'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga deb shuni aytishadi-da. Voy, dod, davosi dori bor dorimni olib kel. Xo'p, oyijon. Voy, tovba. Bu yog'i endi nima bo'ladi, a? Sezgandim, a? Voy, sezgandim. Muqaddasni olib Shahrisabzga ketib borsa nima qilaman unda? Yo. Bo'lmaydi. Balki ichki yo'llikka rozi bo'lar. Agar rozi bo'lsa. Yo'q. Yo'q. Rozi bo'lsa ham men rozi emasman. Bir umr menga o'xshab xamir mushlab o'tadimi? Bo'p qoldingmi, Surayyo? Ha, hozir. Ha? Yaxshi. Ana bo'ldi. Voy bu, opa dahshatku, ha? Shunaqa. Mana xo'jayin, somsani mana bunaqa tugadi. Dadam rahmatli xuddi shunaqa tugardilar. Mavsumlarni qarang. Nonlaringiz boshqacha-yu. Bo'lmadi. Qarang. Ipiq qarang. Dadasi? Non yopish mana bunaqa bo'ladi. Ko'rdingizmi? Zo'r-ku. Ana. Dadam rahmatli ham nonni xuddi shunaqa yopardi. Qo'ylmani. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysan, Rana? Yaxshi kelyapsan. Rahmat, siz yaxshimisiz? Solinglaring yaxshimi? Solinglaring yaxshimi? Siz qalaysiz? Yaxshi yurishdim. Qalaysiz? O'rganing. Nega siz o'rganmadingiz? Nega somsani yeyish oson? Uni pishirish o'zi bo'lmaydi. Jadval bo'yicha men bozorga chiqishim kerak. Rana. Huzur bilan qilardilar. Iltimos. Sovsalari shu. Sen ham menga bozorga chiqib qarash bor. Albatta qarashaman. O'zim bir soatga qolmay, nonlarni ham, somsalarni ham sotib kelaman. Hozir kiyimimni almashtirib chiqay. Seni kutaman. Keyin joyi yo'q. O'zim sizni o'rgataman. 2-3 kunda siz ham o'rganasiz. Somsamiz, sen somsa bo'libdi. Somsangiz ham bitoling. Qo'lingiz oling. Hoje, pistiz, chaqsizchi. Ay, xudo jonim. Rahmatli xo'jayinim. Kerakmas paytda tushimga kirib nasihatvozlik qilardilar. Keragida na tushimda borlar, na o'ngimda. Kimdir bormi? Supurgilar bor. Hey, Qadris o'tyapti. Ola, supurgi olasizmi? Ho, xo'jayin, yerdamisiz, ko'kdamisiz, ovoz bering. Ha, bir nima desangiz-chi? Nega bezovta qilaverasan? A? Supurgilar bor, supurgi. A? Mana osmondan tushdim. Tinch yotganini ham qo'ymaysan, ha? Chaqirganing chaqirgan. Men siz ishim bitadimi o'zi? Xola, supurgi olasizmi? Ya, assalomu alaykum, xola. Supurgi, supurgi olasizmi? Mashalikalar bor. Supurgi deysanmi? Ha, supurgi xola, olasizmi? Voy tavba. Ha, olaman, olaman. Ha, albatta olaman. Hozir olaman. Xola, xavotir olmang, bir yil ishlatasiz. Ana, supurgi dedingmi? Hozir olaman. Mana olgan ekansu. Ana endi otaman. Ha, ovozing o'chsin sani. O'takamni yording-ku. Xola, olmasang, olmaysan. Supurging boshingda qolsin, ilohim. Voy, astag'firulloh, astag'firulloh.
Voy, dadasi. Sizmisiz? Bu yerda nima qilib yuribsiz? Men nima? O'z uyimga kelishga haqqim yo'qmi? Qanaqasiga endi bu siz o'yingiz bo'lsa, siz o'z uyingizga olib qo'yishganiga 5 yil bo'ldi-ku. Qo'rqma. Uyingni orqalab ketish niyatim yo'q. Boshqa ish bilan keldim. Nima ish bilan? Muqaddas, kimga turmushga chiqishni istasa, o'shanga ber. O, qizimni ko'z yoshini oqizma. Menga qaray. Qanaqa odamsiz o'zi? Men odammasman, ruhman. Ruh bo'lsangiz, nima qilib bu yerda yuribsiz? Ruh degan o'z joyiga borib yotmaydimi? Nega endi odamlarning ishiga aralashib yuribsiz? Nega meni uyimga keldingiz o'zi? Uyingchi boshingda qolsin. Ketaman. Lekinchi, muqaddasi ko'ngliga qaramasang, yana kelaman. Aytganimni qilmasang, u dunyoyu bu dunyo rozi emasman. Voy. Voy. Voy, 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 voy. Xayriyat tushmagan edi. Astag'firulloh, astag'firulloh. Voy xo'jayni. O'sha yerda ham tinch yotmaysiz, a? Voy, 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 voy. Muqaddas qizim. Labay ojon. Dadang narigi dunyodan turib ham seni ko'nglingga qarayaptilar. Muqaddasni o'z tanlaganiga ber deb tayinladilar. Men o'ylab, o'ylab shunday qarorga keldim. Qanaqa qaror ekan u, oyijon? Xo'sh. Sardorga ayt. Uydagilarni yuborsin. Oyijon, rahmat. Hay o'zim o'rgilay, qizim. Dada qatori men ham ko'nglingga qaradim. Ilohim, baxtli bo'l qizim. Bo'ling tezroq. Rano, bitta dona salsa ber. İşte ham rosa haqqi to'lavardi. 2000 bering. Ey, eringa ham pulga sotasanmi? Voy, pochin tekin bo'lsa savdo bo'lmaydi. Sotishmi, sotish? Hey, menga qaragin, 1000 so'm pulim bor, bor yo'qi. 1000 so'mga bergan, iltimos, 1000 so'mga ber. Ha, bo'pti, bering. 500 ming. Mana. Savsana ber. 500 yonga qoldi. May. Ochi mashinaning eshigini. Hozir mana. Mana. Qani, o'tirib oling. Yopamiz. Sardor aka. Oyim rozi bo'ldilar. Sardorga ayt. 2-3 kun ichida uydagilarni yuboraversin dedilar. Yo'q, rostami? Bilardim shunaqa deyishlarini muqaddas. Zulku. Faqat lekini bor. Nima lekini? Haligi, bilasiz o'zingiz, oyimni yolg'iz qoldira olmaymiz. Shuning uchun xo'sh. Aytavering, tinchlikmi? To'ydan keyin biznikida yashaymiz. Nima? Muqaddas, o'ylab gapiryapsizmi? Men ichkiyo, kechirasiz. Ichkiyo bo'lib yashaymanmi?
itkiyo deganingiz nimasi? Nega itkiyo bo'lar ekansiz? Axir o'zingiz o'ylab ko'ring. Itkiyo bo'lib yashash degan gap yigit kishi uchun qanchalik og'ir malomat. Hamma meni ustimdan kuladi-ku. Hamma bilan nima ishimiz bor? Muhimi biz birga bo'lishimiz emasmi? Muqaddas. Biz albatta birga bo'lamiz. Avval ijarada turamiz. Uy olganimizdan so'ng oyingizni ham u yerga olib kelib, hammamiz birga yashaymiz. Uy olganimiz shu oyim yolg'iz qoladilarmi? Boshqa ilojim yo'q. Men ham unda oyimni yolg'iz qolishlarini xohlamayman. Hayhotdek hovlida. Muqaddas. Muqaddas. Shoshmang. Muqaddas. To'xtang Muqaddas, to'xtang, to'xtang. Mayli, siz nima desangiz, shu bo'ladi. Men ichkiyo bo'lishga roziman. Faqat Muqaddas. Uydagilarni ko'ndirish masalasi bor. Agar men ularni ko'ndirsam, muammo bo'lmaydi. Ketdikmi? Ha, ketdik. Qalaga bo'ldi, siqilmang. Siqilmay bo'lar ekanman. Bu bola juda bosh og'rig'i bo'ldi-ku, a? Endi nima qilamiz, uka? Ey opa. O'zimni ham boshim qotib qoldi. Menga qara, bu yerga o'tir. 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 Bir pas damingni ol. Yarqinoy. Hoy Yarqinoy. Labbay. Bir piyola choyingdan olib kel. Hozir olib ketyapman. Menga qara. Men senga o'shanda aytganmidim, Toshkentga o'qishga jo'natma. O'qiyman desa, mana o'zimizni qarshida ham yaxshi-yaxshi o'qishlar bor deganmidim? A, aytganmidim. Mana oqibati nima bo'lyapti? Opa, hajjaniz olsam olaman. Shundan boshqasi kerak emas deyapti-ku. To'g'ri-da. Chunki Toshkentni suvini bir marta ichgan chumchuq Makkadan qaytib keladi deb aytardilar otam rahmatli. Agar olaman desang, ana, olim Atirgulning qizi. Mana bunaqa qiz. Sovchi yuborsang Sardorga jon-jon deb beradi. A? To'g'a. Ha deb asabiylashavermang. Yaqinda o'zim Toshkentga boradiganman. U qizni tag-tugini hammasini surishtirib, sizga dalili bilan olib keberaman. To'xta. Sen aralashma. Seni fe'lingni bilaman. Bu yoqqa borib hamma ishi buzib kelmagin tag'in. Nega aralashmasak ekanman, ona? Axir Sardor o'zimning eng yaqin jiyanim. Hoy, menga qara. Seni jiyaning bo'lsa, bizni ham jigarimiz. Sendan iltimos. Faqat shu ishga aralashmagin, xo'pmi? Siz ham shunaqa deyapsizmi? Mayli. Ko'ramiz. Mana men aytdi deysiz, tog'a? Hali xolingizga maymunlar yig'laganda, o'zingiz, voy jiyan, qayerdasan deb qidirib qolasiz. Voy voy voy. Alo? Alo, Muqaddas, bu men, Sardorman. Assalomu alaykum, Sardor aka. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Rahmat. Hali men uyga Shahrisabzga ketyapman. Qachon kelasiz? 2-3 kun ichida. Muqaddas, atotim pishdimi? Oyjon, hozir. 5 daqiqada tayyor bo'ladi. Tezlashtir. Xo'p. Alo. Yaxshi qiz. Agar sir bo'lmasa nima tayyor bo'ladi? Juda shirin narsaga o'xshayapti-yo, hidi dimoq ko'ryapti. Ha? Ertaga Bahrom pochchami tug'ilgan kunlari. Shunga to'r pishirayotgandim. Yo'q. Ha. Shunaqa deng. Oyim o'sha yerda yangilikni hammaga e'lon qilar ekanlar. Ha, demak ertaga bo'lajak bo'lganda tug'ilgan kunlari ekanda, shunaqami? Aytdim. Telefonni tanitlab qo'ying. Sardorga o'zining telefon bor. Muqaddas. O'yin chaqiryaptilar. Kutaman. Xo'p. Bo'pti, xayr. Ey Akaxon, bu non pishirib sotish oson ish emas ekan. Olov to'g'ri yuzim ko'ryapti. Shoshmay, artmani pishiring. Qayoqda? 50 ta sotsam mayli edi. Bo'ldi. Do'ppimni osmonga otardim Akaxon.
Sizishimcha. Tezda ozgina ber. Sardor muqaddasga qo'shilib, aka-xon, raqobat kuchli, raqobat. Bo'ldi, bunaqa. Ha. Bo'pti, bo'pti, mayli. Xo'p, aka. Oyim kimni kuyov qilsam ham, ich kuyov qilaman deganlar. Kim bo'lsa bo'lsin u, lekin Sardor emas. Ha? Sardorga nima qildi? Agar Sardor ich kuyov bo'ladigan bo'lsa, hovli joyli ham unga tegadi. Bo'ldi endi. Hammasiga chidadik. Endi bu yoqqa chidash yo'q. Bizning nonlarimiz ketmay, uniki ketayotgani ham mayli. Lekin muqaddasga uylanib, bu yerda ichki yo'q bo'lib, hamma narsaga ega chiqmoqchi bo'lsa, men bunga aslo chida olmayman. Sardor muqaddasga uylanib, uy joyiga ega chiqsa, keyin biz u kishiga ijara haqqi to'lab ish qilamiz-da. Hey, yaxshi-ku. Balki qarindoshchilik qilib bizga skidkalar qilar, a? Jim bo'lingi. Qanaqa qarindosh? Muqaddas unga bermaymiz. Nima Toshkentda yigit qurib qolganmi? Rano, ham muqaddasni ham unda ko'ngli borga o'xshaydi. Sardor yomon yigit emas. Menga qolsa-chi? Shu muqaddas Sardorga turmushga chiqqani yaxshi. Oyim ham yolg'iz qolmaydilar. Rano, o berib olgan og'zini yopadiganini yopib qo'y. Ey xon, singlis xuddi shahzodaga turmushga chiqayotgandek gapirasiz, a? Voy xo'jayin ey. Siz ham tushuning-da. O'zingizni o'sha bechora onani o'rniga qo'yib ko'ring. Iye, nega endi men onani o'rniga o'zimni qo'yishim kerak ekan? Nimaga? Tavba qildim. Qanday qilib men o'zimni ayol kishini o'rniga qo'yishim mumkin? Yo nima? Ayol kishini ko'ylak ishtonni kiyib olib, hovlisiga borib o'tirishim kerakmi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Men o'g'lim hech qachon ichkiyov bo'lmaydi. Yaxshi-ku, uy menga qoladi. Qolaversa kelajakda bo'lg'usi kelningizdan keladigan jihozlarga joy kerak-ku. To'xta. Shu yerda to'xta. O'tir. O'tir dedim. Hammangiz u quloqingiz bilan ham, bu quloqingiz bilan ham meni gapimni yaxshilab eshitib olinglar. Bizni avlodimizdan ichkiyov chiqmagan, chiqmaydi ham. To'ppa to'g'ri. Shahrisabzda ham mana bunday qizlar tiqilib yotibdi. Opa. Shu arzimagan narsani deb 2 yoshni baxtiga zomin bo'lmaylik. Arzimagan? Yanga? Nega arzimagan ekan? Ha, butun boshli jiyanim Toshkentga borib, bir umrga qolib ketaman deyapti-yu. Siz bo'lsangiz arzimagan deysiz-a? Yo'q, opa. Men rozi emasman. Rozi emasman. Dada. Amma, bu uyda meni ham eshitadigan bormi o'zi? Yanglishmasam, gap meni hayotim ustida ketyapti shekilli. Oh, menga qara. Seni hayotingni ota-onang hal qiladi, bildingmi? Onajon, dada, amma. Endi menga baribir kim nima desa deyaversan. Men baribir muqaddasdan boshqasiga uylanmayman. Butun Shahrisabz, Qashqadaryo meni ustimdan ichkiyov deb kulsin. Muqaddasdan boshqasini demayman. Voy bu, nima bas, sovuq qilib qo'yganmi deyman, a? Uydagilar umuman rozi bo'lishmayapti. Nima qilishni bilmayapman. Rozi bo'lishmasa nima bo'ladi? Rozi bo'lishmasa qochib ketamiz. Yo'q, Sardor aka, nimalar deyapsiz? Men qochmayman. Axir bu g'irchamandalik-ku. Ey, aytdim qo'ydim-da. Qayoqqa ham qochardik. Ha, Sardor aka, yaxshisiz. Biznikiga qochib keling. Qachon, qayerda eshitgansiz yigit kishini qiz bolanikiga qochib borganini? Nima qipti? Siz qiznikiga qochib kelgan birinchi yigit bo'lasiz. Hech qachon. O'zi aslida hamma muammo sizning oilangizda. O'sha uchta opangizdan biri o'g'il bo'lganida, shuncha mashmasha bo'lmagan bo'lardi. Afsuski, uchta opamdan birortasi ham o'g'il emasdi. Men ham shuni aytaman-da. His qilmay muqaddas, biror yo'li topiladi. Mayli, xayr. Ertagacha. Opa. Ha? Jiyaningiz shunda boshqasiga uylanmayman. Bu dunyodan soqqa bosh bo'lib o'tib ketaman desa nima qilaman? Voy, vahima qilavermang. Xo'sh, opa, unda nima qilamiz? Nima qilardik? Agar o'g'ling o'shandan boshqasiga uylanmayman desa, yor-yor aytib uzatib borasizlar. Voy, bu nima deganingiz, opa? Yor-yor aytib uzatib qo'yamiz. Yigit kishini ham uzatadimi? Tavba qildim-ey.
ha uzatmasangiz yaxshi ish kuyov bo'lgin deb kuzatib boraverasiz-da, yanga. Menga farqi yo'q. Qayerda bo'lsa ham baxtli yashassa, tinch yashassa, menga shu kifoya. Menga qara. Senga farqi bo'lmasa, mana menga farqi bor. El yurt nima deydi? A? Mahkam o'g'lini uyli joylik qilishga qurbi yetmabdi demaydimi? Deydi. Ha shunaqa desa, unda molxonadagi sigirlarni sotib, Toshkentdan uy olamiz. Kelin o'sha yerga tushiramiz. O'shanda meni sardorimi hech kim ichki yo demaydi. Ey, esi yo'q xotin, esi yo'q xotin. Seni molxonangdagi to'rtta molinga Toshkentda uy bermaydi. Bu pulga faqat ikkita eshik, ikkita rom sotib olasan. Voy voley. İkti eşik bilen ikti ram diysemmi? Ha, ikti eşik ikti ram beredi. Vay, ha, uycaya bu mesela ikti eşik de başı kuradı mı? Emek hayaldan bilemen ey. Sizi cüleyem yaşı olayız bu arada. Hamla mı yığasız? Ey, şuna kadar tez siz yığılıp dursa, oylamız yere de müstakken buradı. Topma doğru, topma doğru. Endi, meniyem sizlerge bir... Xush xabarim bor. Oo, xush xabar? Qanaqa xush xabar? Xush-xush. Ha, muqaddasni turmushga beradigan bo'ldim. Oo, zo'r-ku? Yaxshi-ku? Eshitdingizmi, boja? Nima bo'ladi? Yangilikmizda. Ha, yangilik. Oyijon, ha bizga nega aytmadingiz? Mana aytyapman-ku. Voy, oyijon, tezroq gapiring. Kuyov kim? Biz uni taniymizmi? Ha, shundan gapiring, oyijon. O'zimizni Sardor. Qaysi Sardor? Qaysi Sardor? Qaysi Sardor? Qaysi Sardor? Qaysi? Taniysizmi? Qaysi Sardor, oyi? O'zimizni Sardor. Kim? Rostlashim? Ana bu ijarada turadigan Sardormi? Ha, o'shani aytyapman. O'sha Sardor. Endinga Shahrsabzdan ota-onasi kelishadi. Uzoq yo'l, bir yo'la Fotiha qilib ketamiz, deyapti. Mayli dedim. Ko'pchilikdan sovchi keldi, muqaddas to'g'ri rad javobini berdi. Ko'ngli shu yigitda ekan. Baxtli bo'lsin. Voy, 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 voy. Oyjon, Sardor yomon yigit emas-u. Gap so'zga qolib ketamizmi deyman-da, oyi. Bojam, to'g'ri aytibdilar, oyijon. Agar muqaddasni Sardorga beradigan bo'lsa, muqaddasni umri Shahrisabzdan kelgan mehmonlarni kutish bilan o'tib ketadi. To'g'ri-da, oyi. Toshkentda hamsoyamizning uyi bor. O'sha yerda turib doktorga ko'rinamiz deb qo'shnilari keladi. To'ppa-to'g'ri. Toshkentda jiyanimiz bor. Va o'sha yerda yotib o'qishga hujjat topshirib kelamiz deb. To'ppa-to'g'ri. Qarindoshlari ham keladi. Kelishganda ham 1-2 kunga emas, 2-3 oyga kelishadi. Qizlarim Kuyovlarim. Muqaddas shu yigitni tanlabdimi? Hamma narsani o'ylab, oxiri men ham rozi bo'ldim. Amin. Alloh akbar. Men ketdim. Voy. Oyjon. Voy, oyi. Shoshmang. Oyi. Qayerga ketyapsiz? Tushunmadim. Oyi, xafa bo'lmang. Maslahatlashib bir qarorga kelarmiz. Kiring ichkariga. Tushunmadim. Sizlarni bu yerga yig'ishimdan maqsad bir masalada maslahatlashib olish. Bilishimcha, hammamizning tinchimiz buzilgan. Xotinlarimizning qo'lidan tishlari o'tkir bittadan arra. E, har kuni Shuning uchun Sardorni chaqirish kerak. O'tirib gaplashish kerak. Nima qilamiz? Chaqiramizmi bo'lg'usi bojani? E, bo'lg'usi boja demang. Bo'lish bo'lmasligi hali aniq emas-u. O'sha bo'lar bo'lmas bojani chaqiramizmi? Chaqiramiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'sh, nima sabab qilamiz? Keyin nima qilamiz? Kelishdik. Qo'zg'alon qilamiz. Ha. Bojalar qo'zg'aloni. Yo'q. Axir biz ularga kuyovmiz-ku. Kuyovlar qo'zg'aloni desak to'g'ri bo'ladi. Ha, demak kelishdik-a? Kelishdik. Kelishdik. Ha, muqaddasni ham, uy joyini ham,
Sardorga bermaymiz. Bermaymiz. Umuman. Qani ovqatga qaranglar. Ovqatni qo'yib tursangiz-chi. Kelinglar. Ha, dada, bu yoqqa yurasiz. Xo'p. Yuroqqa sanja. Abba jonim, o'zim mammaginam. Uzun qisqa bo'lib kelishyapti. Qani, bu yoqqa yurasiz. Ha, kelyapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldi, charchadim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi yuring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Omonmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Omonmisiz? Assalomu alaykum. Bolalar, assalomu alaykum. Assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. Qalam aka, ichkariga kiring. Qalbingizdan bo'lsin. Sizga keling. Xo'p, qani, marhamat, marhamat. Qarag'ana boja, boshqa keling. Ichkariga bo'ring. Qani? Sizlar yoqqa o'tinglar. Qani, yuqoriga chiqinglar. Chiqinglar. Men qisqam oldilarga kiraman. Qani, qani, o'zim. Qani, chiqinglar. Chiqa qolinglar. To'rga chiqinglar. Qani, chiqinglar. Hey, choyga qaranglar. Qani, chiqa qoling. Chiqinglar. Qo'yniga turib qolinglar. Chiqinglar. Xo'p. Siz ham. Xo'p, xo'p. Qani, marhamat. Qani ilohim, qadar ketdi balo yetmasin. Bolalarimiz baxtli bo'lsin. Alloh akbar. Rahmat. O'ziz yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshi. Yaxshimisiz uka? Rahmat, rahmat. Qani boja, menga ham bo'lsin. Siz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Siz yaxshimisiz? Charchamasdan. Rahmat. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz amaki? Yo'lda charchamay keldinglarmi? Rahmat, rahmat, rahmat. Ilohim 2 yosh baxtli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Xush kelibsizlar. Ey amaki, ammo qoyilman. Juda zo'r o'g'il tarbiyalagan ekansiz-da. Rahmat. O'g'lingizchi? Aqliga qoyilman lekin. Endi bilasiz-ku. Bo'ladigan bola boshidan ma'lum bo'ladi deshada. Institutga ham o'zini kuchi bilan kirgan. Hokim buva Sardor o'g'lingiz Toshkentdan o'qishni bitirib kelsa, o'zim ishga olaman deb poylab turibdilar. Bundan ham ko'l etiksa bo'ladi? Ha, lozimi bilan. Oyim olgan hamma narsalar modadan chiqib ketgan. Endi taqdiri shunaqa ekan. Shu Toshkentda qoladi shekilli. Endi amaki, albatta qoladi-da. Toshkentda tayyor uchastka. Uka, uchastka bizda ham bor. 20 sotix hovlimiz bor. Undan tashqari, katta tomorqamiz ham bor uka. Hammana endi Toshkentda ham 10 sotix tomorqali bo'ldingiz. Bemalol kelib 10-15 kun dam olib ketasiz urug' aymoqlaringiz bilan. O'g'lim, bor akaning oldiga chiqib turgin. Xo'p bo'ladi. Ukalar, sal tushunmayroq turibman. Nima meni urg'aymog'im bilan Toshkentga ko'chib keladi deb o'ylayapsizlarmi? Ha bo'lmasa nima deb o'ylaylik? Ha. Axir o'g'lim, shu qizdan boshqasi kerak emas menga deb turib olsa, menda nima ayib? Albatta turib oladi o'g'lingiz. Rejani puxta qilgandan keyin. Menga qarang uka, jon uka, sal oshirib yubordingiz, o'ylab gapiring. Men shu paytgacha birovni moliga ko'z tikkan joyim yo'q. O'zingizni soddalikka olmay, amaki. Menga qarang uka. Iltimos, sal muammolarni o'ylab qiling. Axir qudamiz, ha? Qudamish. Qanaqasiga quda bo'lamiz? Hali to'y bo'lgani yo'ku. To'y bo'lsin, keyin quda bo'lamiz. Nega to'y bo'lmaydi? Axir biz Shahrisabzda to'yni boshlab yuborganmiz. Ha, Toshkentdan kelin qilyapmiz deb hammaga ovoza qilib yuborganmiz-ku. Podadan oldin chang chiqarib qo'yibsiz u amaki. Sal shoshibsizlarda. Men o'g'lim uchun bosh egib keldim. Kerak bo'lsa, Shahrisabzda Mamman degan odam o'g'limga qizini beradi. Mamman degan odam qizini bersa, amaki, o'sha yerdan kelin qilish kerak edi. Eskilarda maqol bor-ku. Tayyor oshga bakovul bo'libsiz-da. Ha, tushunmadim uka. Kim tayyor oshga bakovul bo'lib keladi? Nima? Sizlar meni o'zingizga teng ko'rmayapsizlarmi? Men sizga unaqa deganim yo'q. Axir bu maqol, bu xalq maqoli. Buni biz yozmaganmiz. To'g'ri. Shunda to'g'ri gapni gapirsa jahlingiz chiqadi. Amaki, xafa bo'lmang-ku. Tayyorga ayyor hamma joyda topilsa kerak-a? O'g'lingiz chiqib bo'lgandan keyin maqolni yozmoqlamanda. Shu yerda to'xtang. Pota haqini to'yni tezroq o'yiz varsak degan. Shoshmang. Nima bo'lyapti? Alloh akbar. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Men o'g'limga olim Atirgulning qizini olib beraman. Atirgul. Menga bunaqa qudachilikni keragi yo'q. To'y bo'lmaydi. To'g'ri gapingiz. Sardor. Voy, voy, voy. Sardor. Tinchlikmi? Boshlandi. Bilishtir hamma narsangni. To'y o'g'lim bo'lmaydi. Bo'lmaydi to'y. Voy, voy, voy. To'y bo'lmaydi. Tushundim. Turing o'rningizdan.
Turonasi, sen qap tur. Nima bo'ldi? Yig'ishlarni jilda qaltiradi. Hey. Bu uyda ortiq qola olmayman. Voy, tinchlikmi? Bo'linglar, ketamiz. Oldinga sizlarni. Singlim qana. Nodira. Men chaqirishyapti. Men bular bilan qo'da bo'lmayman. Tamom, vassalom. Ha, nima bo'ldi? Toqqa bo'lsin. Yotqinman. Uchta qalamiz. Aybdor. Ne ular bilan uyga ega bo'lish uchun quda bo'layotgan ekanman. Qaysi biring? Tuhmat qilmang-e. O'zingizga qarang. O'zingizga qarang. Qarang, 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 qarang. Onajon, nima bo'ladi? Rahmat, joying boshingda qasin. Arzimaydi, arzimaydi, boringlar, boringlar. Yesizga yetadigan. Amma, kerakmas, sen nega qarab turibsan? Yuringlar ichkariga. Uchta boji til biriktirib qo'zg'alon qilishdi. Muqaddasni ko'nglini o'ksitishdi. Sardor deb yigitni haydab yuborishdi. U yoqda ikkita tandir hangillab yotibdi. Eski hammom, eski tos. Alam qiladigan joyi men kuyovlarimdan ham senlardan ham buni kutmagandim. Hammang bir bo'lib singlingni baxtiga zomin bo'ldilaring. Senlarni bunchalikka borasanlar deb o'ylamagandim. O'sha kuni muqaddasni yig'laganini ko'rganlaringda edi. Bolam bechora tong otguncha yig'lab chiqdi. Oyi, bizni kechiring. Men aytdim. Lekin kuyovlaringiz. Gapirma. Umuman gapirma kuyovlarim haqida. Kuyov yov bo'larkan. Oyi, ha unaqa demang. Nega yov bo'lsharkan, oyi? Yov bo'lishmasa, do'st ham bo'lishmadi. Assalomu alaykum, oyijon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, oyijon. Qilar ishni qilib yana salom ham berishadi. Xo'sh, kuyov to'ralar. Qo'zg'alon qilib hamma yoqni bopladinglar. Muqaddasimni sardorga ko'ngli borligini bila turib shunday qildinglar. Men sizlarni o'g'illarimdek yaxshi ko'rardim. Aslida kuyov yov bo'larkan. Niyatinglarga yetdinglar. Bo'ching gapiring. O'tiringlar. Boja, o'zi yomon ish qildi-da. Nima jin urdi o'shanda meni hayronman. Hech qaysimiz muqaddasni o'ylamabmiz. Qolaversa-chi, oyjonni ham o'ylamabmiz. Men sizga necha marta aytdim, muqaddasga rahmingiz kelsin deb. Quloq solmadingiz. Shayton qursin, shayton yo'ldan urdi meni. O'zim ham ming pushaymonman. Endi nima qilamiz? A? Muqaddasdan so'raylik. Agar hozir ham shu yigitni desa, sardorni topaylik. Muqaddas o'sha yigitni yaxshi ko'radi. Sardorni topish kerak. Magistraturada o'qiydi-ku, o'sha yerdan topsak bo'ladi. Hozir yoz bo'lsa, hamma ta'tilda-ku. Men bilaman qayerdan topishni.
دینگن آوزنن گل دسته دسته آو چمنی بلبلی یه آره یه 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 السلام علیکم. السلام علیکم عبدالکریم. یاکش تزوم است. خودت یاکش می‌رسی. خودت یاکش می‌رسی. خودت یاکش می‌رسی. تیشلی مه؟ حالی که مارکه گپم میشد. ای شوشم ایند. چون سعی که اولاردی ایکی آغاز گنه گپو برای کنسیند. کایسال کما. از آیوندن کلیش کن آخر. وای سیندن دم کتت گپلش آگین. ایکی آغاز گپلری ایشت کن. جان جورا جام. خوب دیگه. اولار دیگه ایشلردن شایبان. یا اتایلا پاشکندن کلش باشیگیب که گلده جوره کچرمده بولش کرد او جرلی قمستن بر گبلش یو دیما آقاینم میر چون بر مرده گبلش یا یشش وار جوره او بز دومانگی قرب گیلیه پاشدیک انا ایس قی باشم کلفت سودا قلغن انا ایس بپردم راستم ها ای بو محکمه کهینه تسکاری کیه والگن تونانو اونگلشتن کوره یکبانی قزل دریاسینی تیزکر آقز آرگر آسان رحمت اکی برمان لب کنده رحمت رحمت اکی سلانه حرمت اینگیز صحابش کلیز رحمت بیمالان کرا ویرینلر کنه اتر بوده که اوزی دمار بوده یو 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 او سلانه یب قویمیده کنه کنه باچه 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 کیا اولاره اب بوله کنه بوله ای میمان اینده بو میمان آتنگ دی اولو دیگن گپلرگه اگر من عمل قلمگنم ده بولار یشگیم ناستانه سدن حد لب اوچال مکم بول شرده خود دشونده مکم بای مقدس بلن سردار مسئله سده بز بر نرسه دیال میمز یاشتر اوز خلقلش سن شنده بز سزگه اویلمه گپرب قویگن تانالارمز اوچون ازر سورب کلده گه باجلن شنده شنده اوش آلم اترگل بولارن ازرونه قبل قلمز ما یند محکم جوره تاشکنده جایدن ازای یلدن کلشت دی یل باسد که چرا خواگن؟ یخشه التماس ازوری ازنه قبل قلدیک یشه یه مت همکه خوش یند بلرن آیانه آستیگه قوی سویمز مه؟ یا ایچکی هم بوله ویردم ها؟ حالیگه این دمکه بگن ایچکی نی سویی ارتگه قوی سویه ویررسد یا پچا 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 پچاقیز بیتنمه داده کی اولم کی سردار السلام علیکم و علیکم السلام من سنگه تاشکنتتن سوچیلر کلیشیپت مکان بوی اونا قدیم ها قناقا سوچی یاش مسله ایلچیلر کلیشیپت ایلچیلر کلیشیپت کیچی یوق اندی حرمتلی میهمانلار قانی بول اولم اترگول میهمانخانه باشلا خوب بولاد یورین قانی مرحبا قانی یوریلر چی بوگون قالارکن بوجا ای یوریلر قانی کتتی قالیلری مقدس یاشمسیز؟ السلام علیکم و علیکم السلام بلس مخاضر نمو بولده نما؟ اوچ باجه لرم کلی بوتر شبده سزگی ایت کنده مخمسی یخشی بولد دید خیلی می باجه لرم مال دیگه چکی که این راق مو راق لنه خوب ما؟ سردار که چون مادم قنق باجه لرم کیکی پردانو؟ قنق باجه لرم باجه لرم باجه لرم نمسل چون بسیز سردار که قنق سگی یعنی اوزم باجه لرم Abocalarım dedim ku. Alo, Mukaddes? Alo, Mukaddes, alo. Alo. İşte man. Ha, Mukaddes. Meni karayın. Sizni pochalaringiz, meni bo'lajak bojalarim. Serdar aka, shunaqa demaysizmi? Ha, shunaqa. Mayli, hali kechiroq qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti, mayli. Xo'p. خورمیلی بار بولینگ سردار ها؟ تو اینده خدا خالصه من اوزم کچ کران اینده یکلب ماشینم ده آبار بیره من کوینی توق بسن ها سوکال آلد گنم بله هندیکالون ایستن چکمسن این کرگلگه چوندیم غلط بولدی آقاینه خود دوزتلیب کتیت کن قز ینگسی که پرفیمی ایریم ایستن چکمسن دیگن آقاینه بونیما دیگنین اونو بو گب بلن ینگسن دیم آخچه مسن خزلشتیم سرکلرین سو کتارمه دید اپ یار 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 کیو کلده یار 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 کیو کلده یار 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 اکه اونم بلن خیرلشیدگنمزده کچاقلشیب یقلب خیرلشیدگنمزده او چرا وزین؟ نمو گوش چسن کو خاله؟
Shavkat, o'z uyingga kelin bo'lib tushyapsan-a? Juda ham g'alati bo'larkanmi? Senga mazza. Soat 4 da turib ko'cha supurmaysan. Voy, soat 5 da kelin deganlari uxlab yotadimi deb qaynonang deydi-yo, ham qilmaydi. Muqaddas, kelin salom ham g'alati bo'lsa kerak-a? O'z uying, qarindoshlaring, oyingga salom qilasanmi? Yo'q. Kelin salom Sardor akamlarnikida bo'ladi. Ana undagi uyga qaytib kelamiz. Muqaddas, restoranga borishdan oldin oqfatqangni olgandan keyin oyingni, opalaringni quchoqlab yig'lash esdan chiqmasin-a. Nega endi yig'lar ekan? O'z sevganiga turmushga chiqyapti, to'ydan keyin o'z uyida, onasini bag'rida yashaydi-ku. Yig'lashga balo bormi? Ko'p yashang. O'zim o'rganib ketay, baxtli bo'linglar. Rahmat, rahmat. O'zim o'rganay. Rahmat, rahmat. Ko'p yashang. Baxtli bo'lgin, bolam. Rahmat. Voy, bo'lgin. Xonalarda baxtli bo'linglaring, xudoyim. Kiyo bola, xusha qaringlar. Tabriklayman, o'g'lim. Baxtli bo'linglar. Ha, tabriklayman. Ha, yashang. Hop, haboja. Haboja. Ha, xusha shvatlar. Ha, yashang. Yashaymiz, men yilchilik bo'lsin. Ilohim, baxtli rahmat, rahmat. Xusha yo'llarimiz qorilasin. Safimizga qo'shildingiz, boja. Qo'shilganimdan xursandman. Ha, xursandman deyman. Endi to'rtta bo'ldik. Aytmoqchi, tabriklayman, boja. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Tabriklayman, kiyoba. Rahmat, boja. Qo'sha demoqchi edim, baxtli bo'linglar. Katta rahmat. Tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Qo'sha qaringlar. Ha, bo'yginay ko'rgizini qo'yna. Hayr bo'lajon. Sardor aka, to'yimiz zo'r o'tyapti. Albatta, juda ham. To'ydan keyin non yopishga o'z qarashib olasiz. O'zgalar yo'lini to'smasin. Hayt, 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 hayt. Shartmas sevib qoldim toshkentlik qizni uylanishim emas quruq gap o'zi zo'rqa oldim kutlab uyimizda yursin vaqtlab sevib qoldim toshkentlik qizni